Alo. O'tkir qo'y purish eshitadi. Nima, qurbonlikqa qo'y? Qo'y. Qurbonlikqa qo'y deydi. Har kuni mana shunday hayit bo'lsa ham mayli edi, lekin. Uka, bo'lishi 50 000 dollar. Hali katalogni ko'rding, har xilcha qo'ylar. Aka, qo'y ham 50 000 dollar bo'ladimi? Qo'y tilladanmi? Tilla bo'lg'am 3.9 проба tilla, uka. Ye, onasini emsin. Bu tagiga nima dollar tashlagansiz? Zagut ketmaslik uchun dollar to'shab qo'yganman. O, qo'yni nonushtasini beringlar. Dara dara nohundira sherbacha. Bering singilcha. Olmasachi. Ko'rasanmi? Senda yo'q sharoit bu qo'yda bor. Hattoki men qo'yga qarayotgan qizlardan muchani qo'y. Yana 2 million so'mga bering deysanmi? Hayda beydan jo'ra. Qo'y boqish uchun qo'y kabi bo'linglar. Mol boqish uchun ham qo'y kabi bo'linglar. Men ham birinchi po'choq terishdan boshlaganman. Dadam shunda menga aytgan, "E bolam, po'choq ham bo'lmaysan" degan. Mana ko'rib turibsizlar, oydaygina motivatorman. Ustoz, savol maylimi? Nimaga shu oxiridagi qo'yni dumbasi katta? Buni laqabi Qo'yiza. Qo'yiza, ha. Shu uchun dumbasi katta. Qo'ydan zo'r daromad olish uchun qo'yni bir yil davomida umuman sotmangsizlar. Shunday qurbonlik boshlangandan million million, milliard milliardga sotasizlar. Ko'ryapsizlarmi, qo'y kuyim qanchalik darajada baland. IQ, IQ. IQ. Thank you. O'quvchilaringizga hayitlik qilib bittadan qo'y bermaysizmi? Judayam very good savol bo'ldi. Hayitlikdan men emas, ishonch do'konlari beryapti. Har bitta 3 million so'mlik xarid uchun bitta sovg'a. 6 million so'mlik xarid uchun ikkita sovg'a. 9 million so'mlik xarid uchun uchta sovg'a. Xullas, va hokazo. Qancha savdo qilsangiz, shuncha sovg'a beraveradi. Bu hayitlik qachongacha bo'ladi? Хорошо savol bo'ldi. Hayit sovg'asi 26, 27, 28 may kunlarigacha davom etadi. Shoshilib qo'yingizlar. Olag'ay bo'lib to'lashga 700 ming so'mga beraman. Yo, aka, tilla qo'ydan men ololmayman buni. Tilla emas, kraskali, kraskalangan bu. Yo, aka, rahmat, ololmayman, uzr. Ha, ko'rasan, hali yana hayit keladi-ku. Oshiqi ro'yatman, gashtai mo'yatman, pastai go'yatman, sarvi zebo.